Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar, yaxshimisizlar? Kecha kuni safarda edim. Aloqaga chiqa olmadim. Bir kitobdan dars qilyapti-ku. Kecha avval kuni tahorat qilishni o'rgandik. Endi tahoratni buzadigan narsalar haqida ikki og'iz gaplashamiz. Tahoratni buzadigan narsalar. Ma xaroja mina sabilayni deb boshlanyapti dars. İkala yoldan keladigan oldi va orqadan chiqqan hamma narsa tahoratni sindiradi. Xo'p, boshqa joydan kelsa ham tahoratni sindiradi. Agar najosat bo'lsa. Og'izdan burundan qon oqsa ham tahorat sinadi. Agar og'izdan burundan pokiza narsa chiqsa, tahorat sinmaydi. Badandan chiqqan narsalar, masalan, terlasa tahorat sinmaydi, qon chiqsa tahorat sinadi. Yana badandan chiqadigan narsalar tahoratni sindirishligini shartlaridan yana bittasi oqsa. Ba'zi bir kishini qo'liga igna kiradi. Ozgina miqdorda kiradi, haligi joydan qon chiqadi, juda kichkina. Chiqib oqmay qotib qoladi. Shunda ham tahorat sinmaydi. Xo'p. Og'izdan tishdan yoki ichkaridan qon kelishi ham tahoratni sindiradi. Agar oz bo'lsa, qanchalik? Tupurganda tupurik sarg'ayib tushsa, juda ham oz degani bu, tahoratni sindirmaydi. Agar qizarib chiqsa, tahoratni sindirar ekan. Xo'p, qayt qilishchi. Qayt qilish ham tahoratni sindiradi, agar juda ham ko'p bo'lsa. Og'izni to'ldirib qaytib qoladigan bo'lsa, tahorat sinar ekan. Balg'am esa tahoratni sindirmaydi. Ha burundan kelsa, ha og'izdan kelsa, qancha ko'p bo'lsa ham tahoratga zarari yo'q. Yana bir qoida. Nimaiki tahoratni sindirmas ekan, u narsa najosat emas. Ajoyib narsa. Siz hozir bilib oling, nimalar tahoratni sindirmaydi-yu, odamdan chiqadi. Ter har qancha ko'p bo'lsin tahoratni sindirmaydi. Tupurik har qancha ko'p bo'lsin tahoratni sindirmaydi. Endi shuni teskarisi ham bo'ladi-da. Tahoratni sindiradigan narsa najosat ekan. Masalan, bir kishining og'zi qonaydi, tishi qonadi. Bildi, qon chiqdi. Bildi, tahoratni sindiradigan darajada ko'proq chiqdi. Buni tupurmasdan yutib olsa nima bo'ladi degan savol bor. Tahoratni sindiradigan darajada ko'p qonni yutib yuborishi harom. Chunki bu nima? Najosat. Xo'p, uyqu tahoratni sindiradi. Tahorati bor odam uxlab qolsa, tahorat sinadi. Qanchalik uxlasa. Bir narsaga suyanib uxlasa-yu, masalan, men hozir suyanchiqqa suyanib o'tiribman. Shunday uxlab qolsam, suyanchig'imni olib tashlab, men yiqilib tushadigan darajada suyangan bo'lsam, tahorat sinadi. Agar bir joyga yaxshilab o'rnashib olib, ba'zi odamlar qimmillamay uxlaveradi o'tirgan joyida. Yana bir uyg'onib ketib ibodatini qilaveradi, tahorat sinmaydi bu odamda. Hushdan ketib qolsa tahorat sinadi. Jinni bo'lib qolsa ham tahorat sinadi. Va balog'atga yetgan, ahli hushi joyida bo'lgan odam namozda ovozini chiqarib kulib yuborsa tahorat sinadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.